Ye, dada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayoqqa otlandingiz? Qudanikiga da, bolam Qudanikiga. Ha, dada. Foydasi bo'larmikin-a? Endi bolam, bunaqangi ishlarni shoshma-shoshallik bilan, baqir-chaqir bilan hal qilib bo'lmaydi. Og'irlik, vaznlilik bilan hal qilish kerak. Oxirgi marta borib bir aytadiganlarimni aytib, sizlar ham bir taroziga qo'yinglar, bir yana bir maslahatlashib, bir o'ylash ko'ringlar deb kelmoqchiman, bolam. Dada. Menga qolsa bormaganingiz ma'qul. Nega bolam? Ko'rdingiz. Ammalarim, xolalarim borishdi. Qaynonamga kor qilmadi shekilli. Ha. Bir gap bilan o'chirib qo'ygan dedi ularni. Endi xonadonda ayol kishi bosh bo'lgandan keyin mana shunaqangi muammolar chiqaveradi. Ayollar esa ikkita yoshni yarashtiraman deb vaziyatni battarroq qilib chegaralashtirib kelishadi. To'g'ri, dedi. O'zi ayollarni o'zi maydaga. Mayda gapdan boshlab, mayda gap bilan tugatishadi. Asl maqsad qolib, boshqa narsa haqida gaplashsadimi? Endi bolam shuning uchun ota boshim bilan ayol xudoni oldiga o'zim bormoqchiman. Vaziyatni yana bir tushuntirib, shoshmasdan bir yana o'ylab ko'ringlar deb yana aytib kelmoqchiman. Qabdida. Hurmatli erkaklar, hammamiz o'z xonadonimizni asl beklari bo'laylik. Generallik ayollarga emas. Asıl erkekler yarışadı. Assalomu alaykum. Gap chiqdi Talk Show sizning aziz muxlislari. Biz yana jonli efirdamiz. Tanlovingiz uchun tashakkur deymiz. Assalomu alaykum yaxshilar. Bizlarni ilhaq bo'lib kutganlarga bugun yana bir mavzu bahsiyla o'zimizning ezgu tilaklarimizni izhor etib qolamiz. Kichik sahna ko'rinishidan bugungi mavzu nima ekanligini deyarli barchamiz bilib oldik. Demak, bugun yarashtiraman deb urushtirib qo'ymang degan mavzu ostida fikrlashamiz. Xo'sh, bugun tashrif buyurgan ekspertlarimiz aynan bugungi mavzu borasida qanday fikrda bo'lishar ekan? Demak, yarashtiruv komissiyalariga ko'proq erkaklarni jalb etish borasida ularning fikrini ham bilib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik barchangizni. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Eng birinchi navbatda ayollarga yuzlanib ko'rsam, qarshi bo'lmasangiz, o'zi aslida yarashtiruv komissiyasida ayollardan boshlanyapti, so'zi ham ayollar boshlasa oxirida nuqta nozimiz qo'yamiz. Endi erkaklarimiz qarshilik qilishmasa albatta. Muhabbat apa, sizga so'z navbatini bersak, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Aytadigan gapni aytib bo'lishdi. Assalomu alaykum, hurmatli studiya. Sizlarni kirib kelayotgan qo'shiloq bayram bilan tabriklayman. Rahmat. Ham hayit ayyomi, ham g'alaba kuni, g'alaba kuni, xotira kuni. Xotira kuniga munosabati bilan hammangizni tabriklayman. Juda ham bugungi kunga faol bo'lgan mavzuni ko'targansizlar. Nimaga? Yarashtiraman deb ushtirib qo'ymang. Mana hozir bu epizodni ham ko'rdik. Borganda nima bo'ldi, nima qilding, nega unaqa qilding, nega bunaqa qilding, shundan boshlab ko'lanib ketadi, yana haligindek janjallar bo'lib ketadi. Madina bilasizmi? 40 ta ajrimda qatnashdim, ishtirok etdim. 40 ta ajrimda. Endi qarshi ikki qo'ldan hamisha. Aslida yarashtiraman deb borgansiz, to'g'rimi? Yarashtiraman deb borganmiz, lekin yarashtira olmagan ikkita shundan yarashtirishga muvaffaq bo'lindi, 38 tasi yarashmadi. Nima uchun? Hozir masalan bitta tomoni bordi, to'g'ri, ayollar borsa chigallashtirishadi deyishadi. Lekin masalan ikkinchi tomonni o'ylab ko'rilmaydi. Ikkinchi tomoni nimada? Shungacha bo'lib kelgan holatda kim aybdor? Nima bo'ldi? Nima sababki bu ahvol? Unisi uydi, munisi. Ishonasizmi Madina? 14-15 yosh qizi borlar ham ajrashyapti. Yosh kelin kuyov ham ajrashyapti. Yoshi o'tgan ham ajrashyapti. Endi shu yerda to'g'ri, erkaklar borgani yaxshi, londa qilib gapirishadi, boshqa qilishadi, u ma'qul. Lekin bu yerda tomonni ham o'ylanglar-da. Shundan keyin bu xatoni qayta takrorlamaslik uchun ba'zida so'raladi, nima bo'ldi o'zi? Nima sababdan ajrashdingiz? Lekin ishonsangiz, agar shu 40 ta ajrim ko'rgan bo'lsak, bittasida bir mana ma'mindo bo'ldi deydigan sabab yo'q. Arzirli sabab yo'q. Sabab mayda ichida. Eng achinarli holi hodisa Madina, men ko'rib hayron qoldim deydi. Menga pul kerak deydi. 14 yashar qizi bor. Qizlarni olib kelgan.
bir pet qiziyam ondan turib adaga sakrayapti. Men kuzatib turdim. Bu yerda domlalar bor, psixologlar ham bor, hammamiz o'tiramiz. Pul olib kelmaydi dedi. Kim bizsiz? Men savol berdim. "A, xo'p. Muhammad alayhissalom gaplarini bilasizmi qizim?" dedim. Fatima onani uzatotganlarda xo'jayizni imkoniyatdan ortiq narsani so'ramang deganlar. Siz xo'jayingizga qarang, holatiga qarang. Baxt puldami, baxt boshqadami? Nima qilasiz? Xo'p, pul olib keldi, nima qilasiz? Supermarketga boraman, gipermarketga boraman. Saviyani pastligini qarang. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ha, oyligidan ortiq topa olmasa boshqa nima qilsin? Mani ishim yo'q, o'g'irlik bo'lsa ham top kelsin deydi. O'g'irlik bo'lsa ham top kelsin deydi. Qarang, shu darajadagan boradimi? Majbur demoqchi. Majbur, majbur olib kelsin deydi, yaxshi hayotda. Lekin ishonasizmi? 80-85% da mana pul mablag'i deb ajrimlar bo'yapti. Yaxshi topmaysan, boshqa qilmaysan. Mana hozir aytib o'tyapsizki, 40 ta mana shunday holatlarga guvoh bo'ldim. 38-tasi ajrashib ketdi, 2-tasi esa hayoti tiklandi. Aynan o'sha tiklangan hayotida ham baribir kelin kiyovga, kiyov kelinga aytadigan hamma gaplarni aytib bo'lgan. Balkim shu narsa shartmikan? Endi aytiladigan gaplar aytilib bo'ldi-da. Bilasizmi, o'tdan mahalla kuyiga, qarindosh urug'iga, tanish begonaga oshkor qilish shart. Lekin bitta tomoni bor. O'sha paytda o'tirganda yarashtirilayotganda ikki yoqqa shart qo'yildi de. Yigitga ham, qizga ham shart qo'yildi. Xo'p, nima sabab o'zi? Shu sababni ikkinchi qilmanglar, qaytarmanglar. Baxtni oldin yaxshilab tushunib olinglar nima deganligini. Boshpanangiz bor, bolangiz bor, oilangiz bor, eringiz bor, xotiningiz bor. Yeyotgan ovqatingiz bor. Tinch mamlakatingiz bor. Ortiq nima kerak? Sekin-sekin Xudo beradi. Birdaniga bermagan hech qachon. Biz nechinchi etajga zina bilan chiqamiz yoki narvon bilan chiqamiz. Birdan sakrab chiqib ketmaymiz hech qachon. Shu narsani tushuntirdik. Hatto bitta narsaga menga ichim dilim og'rigani. O'ralgan qaynona, o'ralgan kelin. Hatto 21 yosh kelin. Qaynona ham buni gapini eshitmayapti, bu uni gapini eshitmayapti. Tushunmasin, ularimizni yarashtira olmadik. Lekin ikkita bir normal tushunib yarashdi, Xudoga shukr. Shu ikkitaga ham savob oldik deb xursand bo'lib keldik. Endi bilasizmi, qarsi ikki qo'ldan. Lekin bu yerda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Ilgari bizning davrimizda agar uyga erikidan gap olib kelinsa, shunoq stol ko'rlatib bor uyinga, bu yerda senga joy yo'q deyiladi. Tushundingizmi? Hozir ko'pda nima bo'yapti? Kel qizim, kel bu yoqqa. Qizni onalarini ham aybi katta bo'yapti. O'shaning uchun ular ham o'ylash kerak, ertangi kunni o'ylash kerak. Kottalan boylab berib qo'ymagan-ku. Ertaga ular noldan boshlasa, bir-birini qadriga yetadi. Mening gapim to'g'rimi? To'g'ri aytdingiz. Madina, bilasizmi? Hozir mana jonli sahna ko'rinishini birgalikda guvohi bo'ldik. Bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz ham albatta guvohi bo'ldi. Bugungi mavzu nima ekanligini ham anglab yetishdi. Aynan ushbu sahna ko'rinishini nihoyasida generallikni berib qo'ymaylik erkaklar degan so'z yangradi. Menda shu so'zni davomiga qo'shimcha taklif bor. Xotin-qizlar qo'mitasi bor-a? To'g'ri. Menimcha er va yigitlar qo'mitasi tashkil etilsa yaxshi bo'larmidi? Balki mana shunday qo'mitalar tashkil etilsa, balkim turli xil sabablar bilan ajrashib ketayotgan oilalarga bir porloq kelajak yoritilarmidi? Keling, endi bu fikrga erkaklarimiz qanday fikrda ekanlar, ularga navbatni taqdim etamiz. Assalomu alaykum, barchangizni xush ko'rdik. Bir nuansga e'tiboringizni qaratishingizni so'rab qolardim. Ayol quda bilan erkak quda gaplashgani ketayaptilar. Abdulla aka, psixologik ta'riflab bera olasizmi mana shu holatni? Qanday qabul qiladi u ayol erkak qudani va erkak quda to'g'ri qarorga keldimi? Borib barchasini o'zi londa hal qilib kelishni. Assalomu alaykum, studiya. Bu sahna ko'rinishini ozgina kamchiligi bo'ldiki, o'sha ayol qudaning yonida erkak quda bormi yo'qmi, shuni bilmay qoldik-da. Menimcha yo'q bo'lsa kerak. Erkak quda bor, faqat bejizga oxirgida gap yangramadi, generallik erkaklarga xos deb bu xonadonda ayol kishi julovni qo'lga kiritdi. Juda qiyin bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman, u o'sha kuyovning otalari juda to'g'ri aytiladi. Agar ayol kishi uyda hokim bo'lsa, general bo'lsa, o'zini aqlini ustun qo'yib qo'yadi-da, erkakni bosib tashlaydi-da. Demak, kelin ham, qizlari ham xuddi o'shani ot bosgan izdan toy bosadi-yu, xuddi o'sha ishni qilib kuyov bolaga generallik qila boshlaydi. Agar bola sal lattaroq bo'lsa, qo'yib beradi. Lekin bolada ham erkaklik g'urur sal yuqori bo'lsa, turish bo'ladi. Endi qudada ko'rinib turibdi. Erkaklik g'urur bor, generallik yo sindirib bir balo qiladilar, bilmadim nima. Endi Abdulla aka, siz nima deb o'ylaysiz? Shunday vaziyat bo'lsa, erkak quda tarafga borsa, erkak qudani vazni, toshi og'irligi bosadimi?
ayol kudaga. Bilasizmi, bu yerda o'sha ayol qudani erkakligi bo'ladigan munosabati juda katta rol o'ynab qoladi. O'sha erkak qudani hurmat qilamiki yo'qmi? Ichida tashqarida ha deb turishi mumkin, keling keling deb. Lekin ichida agar mensimaydigan holat bo'lsa, eng asosiy mana ayollarning hayotiga talofat yetkazadigan narsa farqi yo'q ekan. Quda qudanimi yo ayol erinimi yoki o'g'linimi hattoki psixologiya bo'yicha ichida agar mensimaslik bo'lsa, katta talofatlarga olib keladi. Nimaga ayol kishini kibr oshib ketib bo'ladi, qabul qilmaydi erkak qudami kim u? Mensimaydi. Mensimaslik esa albatta taqdir buzilishiga olib keladi. Kelin ajrat bo'ladi u unaqa. O'shaning uchun ayol quda agar azgina bo'lsa ham sal hurmat qilsa haligi erkak qudani. Ta'sir qiladi. Azginagina, sal bosh egsa keyin haligi kelin ham bosh egadi. Abdulla aka, sizni bu javobingizga qo'shimcha qilmoqchiman. Erkak qudani hurmat qilsammi yoki bo'lmasam o'z erini hurmat qilsam? O'z erini hurmat qilmaslik ko'rinib turibdi-ku sahna ko'rinishida. Boburxo'ja, u o'zining erini hurmat qilmagani uchun qizni shunaqa tarbiya qilib qo'yganki, kim aybdor? Kuyovga tashlaydi. Bunga bilasizmi, palonchi palonchi deb aybdor qilib bo'lmaydi. Bu mushtim zo'r erkak degan gap bor, bu yerda mushtim zo'r ayol. Mansga tajribamdan kelib yetib chiqaman. O'sha agar ayol qudani o'tkazib gaplashsangiz, ularni onalari ham shunaqa bo'lgan bo'ladi. Ularni onalarini onalari hammasi avlodga tarqalib ketganmiz. Shajarada shunaqa keladi. Qonsilgan demoqchisiz. Albatta, bu busiz iloji yo'q. Iloji yo'q. Chunki biz mana seans davomida o'tkazib otasini onasini so'raymiz, ko'zlari yumdir qo'yib, otangiz qanaqa, onangiz qanaqa, o'shanda hammasini aytib berishadi. Ona qattiq qo'lmi, ota qattiq qo'lmi, shunga yarasha insonning xarakteri kelib chiqadi. Nimaga mana shunday vaziyatlarda erkaklar jilovni berib qo'yishadi? Nima uchun ayol kishi ustun bo'lib oladi? Nimalarga bog'liq bu narsa? Plusga minus tortiladi degan narsa bor-da, ayol kishi kuchli xarakterli ayolga albatta zaif xarakterli erkak to'g'ri keladi. Tabiatan shunday bo'ladi deb. Albatta, bu shunaqa bo'ladi. Chunki haligi zaif erkak o'sha ayolni tarbiyasida o'sishi kerak, erkakka aylanishi kerak, rivojlanishi kerak. O'sha uni turtib-turtib erkak qiladigan. Ona tarbiyalamaydimi erkakni? Ona qarangki, bilasizmi anaqa gap bor. Har qanday oilada o'g'il bola xuddi onasiga o'xshagan kelinni olib keladi. Qiz bola xuddi otasiga o'xshagan erkakni olib keladi. Tushunyapsizmi? Demak, erkak quda agar bo'shroq bo'lgan bo'lsa, onasi ham qattiqroq bo'lgan. Tushunyapsizmi? O'sha demak, nima deydi? O'sha erkaklik o'sha rivojlanmay qolgandi. O'sha yerda ayol kishi esa o'shani yetib bormagan. Ayol kishiga juda ham aqlli bo'lib ketish sal xavf tug'diradi. Taqdir buzilmoq kerak. Demak, Abdulla aka, hozir bilasizmi? Madina o'zbek xalq orasida yuradigan gapni davomini kashf qildilar. Onasiga qarab qizini ol deydi-yu, hozir bu yerda otasiga qarab o'g'lini olga chiqib qo'yapti. Xuddi shunaqa, to'ppa-to'g'ri aytibsiz, Boburxo'ja, absolutna haqsiz. Rahmat aytaman. Olim aka, tayyor bo'lib turibdilar, mikrofonlarni olib. Xo'p, men haligi holat ko'rsatilgan haligi holatdan kelib chiqmoqchiman. Bitta yanglishmasam, kuyovni o'g'lini yonini olib, xullas ota borib kelinni olib kelmoqchi shunaqa. Endi men teskari vaziyat aytib bermoqchi masalaga. Teskari vaziyatda bir yaqin do'stim endi menga fikrlarini aytib turadi, ancha bo'ldi bu narsaga. Shuni sizlarga bir misol qilib aytmoqchiman. Qiz qo'ng'iroq qilib ota olib ketmasangiz bo'lmaydi mana deb duat dedi yig'lab. Olib ketay mana. Shu bilan ota yoki o'zim boraman desa borma, sen o'sha yerda turgin, men hozir boraman dedi. Xotin bu yoqdan adasi nima gap, men ham boray desa yo'q. Sen aralashadigan ish emas. Onasi deydi, tashab boradi o'zi. Erkak kishi kirib bordi. Ikkita bog'chani tayyorlab qo'yib, qizni dod deb turib ketaman debdi. Tayyor bo'lib turibdi. Yuring ada deyapti. Yo, shoshma qizim deyapti. Oldin gaplashib olaylik deyapti, ichkariga kiribdi. Ichkariga kirsa qaynota ham bor, quda ham bor, hattoki kuyov ham bor. Hali joyda keyin qani nima gap, qudajon deb hali so'rasa, quda ayol aytibdiki, meni hurmatimni qilmayapti kelin. Mana shunaqa mana shunaqa gaplarimga gap qaytaryapti, boshqa qilyapti, tirs-tirs qilib tashlaydi, deyapti. Shunaqa desa, qaynota ham shunga qo'shilyapti, qaynanaga. O'ylab turib, ota aytibdiki, qizim, meni uyimga sig'asan. Meni uyimdan chiqib ketayotgan endi bitta eding. Hozir uchta bo'lding, qizim, deydi. Hozir uchta bo'lding, deydi. Sen, agarda bolalaring bu yerda otasi olib qolsa, sen meni uyimga sig'asan. Lekin bolalaring bilan sig'maysan, bolam. Nimaga sig'mayman? Bu ham mening nabaralarim.
Çünkü bize unga mulcal kımagen bize xonalarni ham başkasını ham hayatımızda unga mulcal yok. Sen çıkıp ettiğim çakırıdan nerede sen kızım? Aha, aha. Bu oldu. Sen uyuyun ben hemen şey. Bu oldu sen murasa kılıp yaşayış sana vazifeyin kızım. Hmm. Keçirim sonra az kaynaneğinden duvattı Ali o kaynaneğinden. Şu an kaçsa kız yok duvattı. Keçirim sonra duvattı. Bu ara sen yaşıysan. Ben hem ona engem mihman bize. Otup getemiz. Bizeden kendime bulat. Ükenge okenge karan bok kolesan mı duvattı? Doğru. Keçirim sonra kızım duvattı. Mane de sen keçirim sonra duvattı. Ben sen yaş koramam kızım duvattı. Şu an kaçsa kız yığılak keçirim sonra duvattı. Eğer bana şu yerde ona gelgeni de vaziyet kandı bulardı. Ona rası vakılardı. Ana. Ona rası vakılardı. Çünkü karnımda sığgın. Nege, nege otanı diş otkeni getirdim ben de. Haligi bana haligi vaziyetliyim, haligi şu ota korsatıldı, otanı yapı da şu haligi ayol kişi eğer kuligi ogan bu sayede gen yapan bu oldu. Ben şimdi kulüs haligi cüvede toktatıp, huzuru soratıp, başa kılıp, ben sizlerden keçirim sorayım, ben başka bu nasıl kaytarır mıydı deyip, küyümle haligi kol alışıp, kuda, erkeği kudamdan kol alışıp, başlayıp, taşıp çıkıp etu attım. Oradan az yine vakti otu attı dedi, karayın, taslarla karayın, az yine vakti otu attı dedi, şimdi kengi oğullu ünlendirdikten nabat geldi haligi hanedange. Kuda tomonga. Kelini uylantiradigan o'g'illar. Qiz qidirishyapti-da, haligi xonadonning qizidan bittasi, o'zining qizidan bittasi aytibdi-ki, "Oyi, bitta kelin topib keldim, bitta qiz topib keldim" deyapti. Faqat bitta aybi bor ekan xonadonda. Nima aybi ekan? Otasi yo'q ekan desa, "Yo'q bo'lam" deyapti. Otasi yo'q xonadondan qiz olmaymiz deyapti. Ana. Ota joyiga qo'yib ketuvchi bo'lar ekan, otalik xonadondan olamiz deyapti. Ana. Ana sizga bitta misol yana. Rahmat olamanki yashing. To'g'ri, to'g'ri. Bilasizmi, Madina, statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda bitta hovlida 3 talab kelini bor, xonadonlarda hech qanday bunday kelishmovchilik, g'idi-bidi degan gaplar chiqmayotgan ekanda, yagona kelini bor, qaynonalar bilan kelinlar o'rtasida juda ham ko'p mojarolar yuzaga kelayotgan emish. To'g'ri, ba'zan ko'pchilikda ahilchilik bor, ba'zan oschilikda mana shu ahilchilikni topa olmas ekan. Zokir aka, nima deysiz bu borada? Assalomu alaykum. Aziz ko'rsatuv ishtirokchilari, o'zi bugungi mavzuga erkaklarni chaqirishlaringda o'zi bir pog'ona shu ishlarni rivojlanishida yordam beradi. Albatta. Sizlar bo'lmasangiz bu kabi masalalar hal bo'lmaydi. Hozirgi vaziyatdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu yerda otani rolini ko'rib turibmiz. Ota şu holatga kelguncha xotini tomonidan menimcha siz bu ishlarga umuman aralashmang degan ma'noda shu paytgacha yetib kelgan. Ayol kishi tomonidan. Ayol kishi tomonidan. Aha. O'g'ildagi vaziyatda ko'ryapmiz, uni ham hayotga tayyor emasligi ko'rinib turibdi. Hayotga tayyor emasligidan shu holatga tushgan. Va bu ishi aytilik musbat bitishida bir bu ishonchi yo'q. Çünkü tarbiya shunday bo'lgan. Lekin ana dodalar yaxshi yo'lga kirib bu ishni masalani hal qilib kelaman degan bir harakat bilan chiqdilar. Menimcha bu to'g'ri yo'l. Zokir aka, siz ham shunday qilgan bo'larmidingiz? Rostdan ayting. Tushunmadim. Ayol xudangiz bilan borib gaplashgan bo'larmidingiz? Mana shunday vaziyat bo'lib qoldi. Bu yerda shu 2 yoshni hayotini yo'lga solish uchun albatta harakat qilish kerak bo'ladi. Chunki shunday holida qoldiradigan bo'lsak, bu 2 yosh orasida bilmayman, farzand bormi yo'qmi, ikki tomonga ketishi aniq bo'lib turibdi. Zokir aka, keyin mana umuman ekspertlarimizga bir savolni o'rtaga tashlamoqchi edim. Umuman olganda mana uyda deylik muammo chiqdi, muammoli vaziyat bo'lib qoldi. Mana shu narsani yarashtiruv komissiyalari kelganda faollarga, qo'ni-qo'shnilarga oshkor qilish shartmikan? Chunki bilasizmi nimaga? Aynan mana shunday g'idibidilar tingandan so'ng balki mana shu oila yarashib ham ketar. Lekin o'rtada aytilgan gaplarchi, ular unutilmaydi-yu, ko'ngillarda qolib ketadi. Og'izdan og'izga albatta ko'payib, ozgina aytilgan so'zlar juda bir katta tragediya qilib boshqa og'izdan quloq yetib boradi. Marhamat. Madina xon, qarang, hozir bo'lgan gaplarga mana ozgina e'tirozim ham bor. Ahamiyat qilinglar. Hamma ayollar buni qilmaydi. Kimning gapiga? Aytvasizlarki, erkak borsa yaxshi, ayol borsa buzib keladi. Yo'q, kechirasiz. Buqvalna o'tgan kuni bir voqea bo'ldi. O'tgan kuni. Yangi kelin, endi bir 5-6 oylik kelin. Sal endi arazlaganmi, boshqa qilganmi va hokazo. Onasi yetib kelib, bu yoqqa, kuyovning uyiga yetib kelib,
Qara qizim dedi. Senge ben uyumda cayı yok dedi. Şuralarına apa deysen, şuralarına ana deysen, şuralarına apa single deysen, sen şurada yaşaysan dedi. Şimdi sizge bir savaldı, o şey yetip gelge kaynananı turmuş ortakları hayvat mı dedi? Yok ki bar mı? Turmuş, hiç şunusundan sonra turmuş ortakları yok. Yok. Şimdi karayın, şu ayolge ben, ayol. Bize çıktık diye şurada, şu ayolge ben koyul kaldım. O yaşkında birinci kızıyken. Şurada sen uyuyun dedi. Şutta oturasan dedi. Şuttan bir kadem çıkıp bana kebarsan ben sana kızım demeyim ben dedi. Lakin o kiyonun oyunu kurduk. Cüde bir yakşı yaşaydı gen başka. Şimdi hazır yaşlandı bile su. Sakal yakandı kılşadı. Cıklaşıp kılşadı. Şimdi hazır sizi gepizge bana cevapmış ki. Mahallege çakırılsa, başa kısa aç şart mı deyiz? Şimdi karayın. Açılmıyor diyen bu ise oyunu uzadı kalardı bu narsa. Oyunu uzadı. Mahallege çıkkende ki elbette halkı savaltı kalardı. Ya uzunu haklıgını etedi, ya uzunu haklıgını etedi. Barbar orada gap çıkadı barbar. Gap çıkadı. Lekin bana hazır bir kıl karasız, bir kıl payette bana telediğinden kurtulmam. Dostan kılıp, opkip, maklışatı, soğal bergen de siz yaraşmakçı mısınız? Ha yaraşmakçı mısın? Ha bir kop çıkan ekin, ne bana yaraşadı? Şu kayınlanan gördüsü bağır, başkası bağır. Aynen şuna nazarda tutkendi. Doğru mu? Bağır, adam oyun içi de, oyun içi de o çıkmıydı Madina. Mahallege çıkan ekin çıkadı. Kızlayam şunu oylaş gerek ki, yigitam, kızam, kaynanayam oylasın ki, şottan çıkmasın, çıkan ekin barb şarmanda gerçilir, boş şarmanda gerçilir. Bu sağ oldu, delik bana şunday vaziyatsızda bulup oldu da, kilin ingiz bana şunday gelişu cereyanda, siz gençim önce geplerini geperi bağladılar, faollar ise sizlerini yaraştırıp çıkıp geçti. Hazım kılasın mı kilin izni şu geplerini? Şimdi, ulanı geleceğini oylasam, hazım kılamam, geleceğini oylasam. Şimdi hazım kılamayacağım olsam, hayat tamam. Üşen için, bana hazım bayı gepeliğe, ben sal karşıramam, o ilgariydi. Kaynana general degani. Hoz kechirasizlar, ja qaynanalar unaqa general emas. Ahamiyat qilinglar, hayotga bir nazar tashlasanglar ko'rasizlar. Lekin kechirimli bo'lish kerak. Madina. Chunki yoshi yoshdi. Katta ham xato qiladi, yosh ham xato qiladi. Chustini bitta gaplari bor-ku. Men ko'rdim qancha aqli rasog'lar dedilar. Inson ali xatosiz yo'q inson. Shunaqa bir satrlari bor. Hammamizda xato bor. Keçirimli bulsak, bana damrılayım etedik ki, keçirimli bulsak, ertesi sen bir madde keçir, on madde Allah keçir et deydi. Şu narsani oylagan odam nima? Mana psixologimizga men hozir murojaat qilib tinasa demoqchiman. Qarang, psixologiyada shunaqa bir chiroyli gap bor. Qarang. Birov senga qattiq gapirsa ham indamasdan shunday jilmayib qo'ygin bo'ldi. Qur'onda shunga bitta narsa borki, yozib qo'ygan, men o'zim o'qidim. Indamagandan qo'rqqin deyapti. Hali ushganda gap qaytarib ushib ketmagandan indamay tursa undan qo'rqqin deydi. Orqasida Alloh turibdi mana deydi. Agar bu xatni olishuradigan bo'lsa, u hayot emas. Endi agar shu Qur'oniy gaplarni oladigan bo'lsak, bilasizmi, hamma narsa Allohdan. Masalan, bu sinovlar-ku bu sinov. Uning uchun kelin sinov bo'lsa, buning uchun qaynona sinov. O'shanda kulibgina, ha, shunaqa ekan, ke kechiritsiz, 5-6 yildan keyin hammasi o'rniga tushib ketadi. Faqat shu narsani biz yoshlarga singdira olmayapmiz, Madina. Mana endi yoshlar deganda Zuhraxonni ham taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizda ham hayotingizda mana shunday vaziyat bo'lgan ekan, bizga aytib beraman deb kelganlar eshitamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zuhraxon dedi. Zuhraxon Ziyoda. Oy, Ziyoda, uzr so'rayman. Toshkent viloyati Chirchiq shahridan kelganman. O'zim mahallamizda yoshlar bo'yicha rais yordamchisiman. Raisga yordamchi bo'lib turaman. Shunaqa ajrimlar bo'lgan vaqtda ham meni ham chaqirishadi, ki sen ham ko'rgin, ertaga turmush qurganingda senda ham bunaqa voqealar bo'lmasin, o'rniga olgin, yaxshi tomonlarni o'rniga olgin deyishadi. Xo'p, xo'p deyman, boraman, qatnashaman, ko'raman, lekin o'zim hayotimda qo'nch urib qo'yganman bir marta. Kenayam bilan akam urishdi. Ya'ni yarashtiraman deb? Yarashtiraman deb qo'nch urganman, arzimagan bitta gapimmi deb ajrashib ketishligisiga ozgina qolgandi. O'sha nima gap edi? Keling, bizga ham qiziqdi. Nima degandingiz? Nima bo'lgandi o'zi? Qayerdan tushgan? Haqiqatan tomoshabinlarimiz shundan qiziq. Akam bilan kenayam urushib turishgan vaqtida men borganmanda urushga kerasin yoqqanmanda akam yonini olganmanda men qilsa ham endi jigarim-ku, endi kenayam ham jigarim. O'zi yarashtiruv vaqtida shunday bo'ladi, hamma o'zining tarafini yonini oladi. Ne, o'zimni jigarim deb yonini olgan borganmanda Kenem bilan urushganmanda kenem bor ketur deganman, kenem ketganman. Bor ketur deganman, yoqmasa deganman. Kelgan mundoq qarab turganmanda baribir endi rahmim kelganda akamga ketganman, aka ketursin deganmanda. Ichimdan rahmim kelyapti, lekin bildirmayapmanda.
Keyin akam aytganman, "Ke tursin" deganman. Keyin ham meni kelgan Ziyodaxon, "Unaqa qilmang, ertaga siz ham turmush qurasiz, turmushga chiqasiz, oilali bo'lasiz, ana o'shanda bizani bilasiz" deganlarda. Keyin nima deganman? "Keniya, ming bor uzr" deb kechirim so'rab, uzr so'rab, ikkalaligini oxiri yarashtirib qo'yganman. Hozir mana o'sha 5 ta bolali bo'lishgan. 5-chi bolaligi egzi Fatima Zuhra farzandli bo'lishgan. Hozir o'zlari ham jonli efirda mani ko'rib o'tirishibdi. Keyin o'sha paytdagi anu qaysarligim uchun uzr so'rayman hozir. Lekin qarang, mana hozir aynan shunday yarashtiruv komissiyalari faoliyatida tarkibida borman deyapsiz. Qanday jarayonlarga guvoh bo'layapsiz? Asosan yosh oilalar o'rtasida ajrimlar juda ko'p bo'yapti. Bizani o'zimizni mahalladan olib qaraganda hozir ularni kuzatib turaman-da, to'g'ri, endi o'zim hali yoshman, oila ko'rmaganman. Achinaman. Avvalo to'g'risini aytsam, kuyovlarga achinaman-da, erkak kishilarga achinaman, chunki oilada o'rni yo'q-da, o'rni yo'q hisobida. Shunda menga ham so'z berishganda men aytamanki, qo'yinglar, erkaklar ham ba'bir kuyov ham kimidir farzandi, ona dunyoga keltirgan, qiynalib dunyoga keltirgan, to'g'ri, endi kelin hozirgi kelinlarimizni arzimagan sababi deb ajrashib ketishyapti. Yo'qchilik nima sabab? Anaqa menga aytgan narsam olib kelib bermadi, ana meni olib kelib bermadi, nima sababdan urush chiqaryapsan? Marujniy olib kelib Musqaymoq aytganimni qilmadi, olib kelib bermadi. O'shani ketidan urush janjal. chiqdi. Mayli-yu dedim, oraga men qo'shilib ketdim, jahlim chiqib ketdi, to'xtalaring dedim. Arzimagan dedim, 3000 so'mlik, 4000 so'mlik musqaymoqni ketidan shuncha to'polonmi? Qo'ylaring o'sha musqaymoqni men sallaga olib beraman, men senga olib beraman. Nima qilasan erkak kishini bu yerda yomon ko'rsatib? Nima keragi bor? Erkaklarimizni, oilamiz, oilada erkaklarimizni o'rni oliy o'rinda turish kerak-da. Buni ularga uqtirish juda qiyin bo'ladi-da yosh qizlarimizga. Erkaklarning so'zi nimaga yo'qolib qolayapti? Doniyor aka, fikringiz, rahmat, qaytamiz sizga yana. Mikrofonni berib yuborsangiz. Erkaklarning so'zi, erkaklarning o'rni qayerda qoldi o'zi? Endi avvalambor ota-onalar baribir farzandni tarbiyasiga mas'ul. U o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, ota-ona baribir mas'ul. Endi agar o'g'il o'zi ishlab, mehnat qilib, bir 3-4 yil, 5 yil ishlab, ozgina pul yig'ib o'ylansa, ozgina qadriga yetadi. Agarda erkak kishi ayolidan ko'proq pul topib, uyda masalan yetakchi bo'lsa, o'z so'zini ayta oladi. Agarda ayol kishi kelin yoki xotin, biznesmen bo'lib, ko'proq pul topsa, uni dunyo qarashi baribir boshqacharoq bo'ladi. Pul topib turgan lider ayol eriga nisbatan bari boshqacharoq qaraydi. O'shaning uchun men hurmatli ota-onalarimizga murojaat qilmoqchi edimki, avvalambor 17, 18, 19 ga chiqmasdan, o'ylantirmasdan bir 3-4 yil ishlasin. To'g'ri, hozir ish topish ham qiyin, lekin ishlasin. Ishlab, ozgina peshini terib to'kib, pul topib, ozgina otasiga, onasiga, o'sha sarpalariga, to'ylariga bir 3-4 so'm pul bersa, ozgina bo'lsa ham o'sha joni achiydi. Qadriga yetadi. Qadriga yetadi. Ajrashish sal orqaga suriladi. Keyin men hurmatli qaynonalarimizga aytmoqchimanki, shu sizni uyingizga bir oila farzandini, qiz farzandini tasavvur qiling, 16-17 gacha boqdi, unga ta'lim berdi, diplom olib berdi, ishga joylashtirdi, de pul topadigan paytida tayyor qilib berishadi. Sizni oilangizga beryapti. Qadriga yeting, qadriga yeting shuni. Bu sizga bir xilda bor uyda bir narsani tikadi. Bir xilda bor hozir mana yoshlarimiz baraka topsin. Uyda 3 ta 4 ta qo'shnini bolasini olib chiqib ingliz tilidan dars berishyapti. Qo'lida hunari bor demoqchisiz. Bor. Endi qaynonalar, sizlar ham ozgina qaranglar. Mayli, bular dars o'tyaptimi, ishdami? Bir ro'zg'orga bir qaranglar, ozgina harakat qilsanglar qon aylanadi, kasal bo'lmaysizlar. O'shaning uchun asosiy masala erkak kishi bari ko'chada bo'ladi. U yosh qat'iy nazar qaynata bo'lgandan keyin ko'chada bo'ladi ular. Hamma narsa ayollarimizga, qaynonalarimizga bog'liq. 95% ajrim yoki yaxshi 5%gina erkaklarga bog'liq. O'shanaqa. O'shaning uchun azizlar, hurmatli ayollarimizga men yaxshi bir tilak bermoqchimanki, o'sha uyingizga kelgan o'sha qizni ham o'zingizning farzandlaringiz qatorida ko'ring.
Rahmat aytamiz. Hozir studiyada bo'lib o'tgan gaplarga umuman qarama-qarshi bo'lgan fikrdagi bizga SMS yetib kelgan. Aynan ushbu SMSni qisqagina reklamadan so'ng o'qib eshittiramiz. Mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik. Endi esa va'da qilingan SMSni o'qib beraylar. Bobur xo'ja, marhamat. Demak, Telegram manzilimizga yetib kelgan SMS. Assalomu alaykum. Efiringizni ko'rib turibman, lekin faqat ayol qudalargina emas, erkak qudalar ham kuchayib ketgan. Yaqinda boshimdan o'tdi, 2 oylik kelinim otasi, tog'asi o'g'limni olib, kelinim bilan birga chiqib, bo'lak bo'lib yashasin deb bag'rimdan yulib olib ketishdi. Nima emish, qaynonaga xizmat qilish yo'qmish. Kitobda domda turaman, aytarli ish yo'q, ko'chada supurmasa, kir, mashina, pilisos, hamma sharoit bor. Yoshlar dangasa bo'lib ketishgan. 10-11 da turadi agarda qaynona uyda bo'lmasa. Kelin bunga nima deysiz? Qaysi ona jim turadi? Men jim yashadim, ishoning deb SMS yo'llari. Bizga yana bir xabar kelgan, o'qib eshittiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchilar. Mavzu juda dolzarb. Hozirgi kunda oilada eng avvalo erkakning roli sus bo'lgan xonadonlardagi yoshlarning oilasi buzilishi ko'p uchramoqda. Ayol erning yuzi, qiz oilaning yuzi, o'g'il esa uyning ko'rkidir. Qizning onasining roli va tarbiyasi haqida gap ketganda men shuni aytmoqchiman. Meni yangi kelinlik paytimda arzimagan narsaga arazlab ketib qolganman. Shunda onamlar gapimni oxirgacha eshitib turdilar-da, siz o'sha uyga qaytib bormasligingizga ishonasizmi? Ajratib olsam xursand bo'lasizmi degan savollarni berdilar. Dovdirab qoldim. Agar yashash niyat bo'lsa, qaytib mana shu eshigimga kelib eringizni va qaynonangizni yomonlamaysiz. Men ularni hurmat qilmay qo'ysam, kelganida tagiga ko'rpacha to'shamasam, sizga yoqadimi deganlarda nima qilib qo'yganini tushunib yetganman. Shu arazlab kelishim birinchisi va oxirgisi bo'lgan. Agar o'shanda onam salgina menga yon bosganlarida, balki men hozir 35 yillik birga turmush qurmagan bo'lardim deb Nigoraxon bizga SMS yollabdilar. Kattakon rahmat deymiz. Mana ibratli hikoyalarga to'lib toshgan, to'g'rimi muxlislarimizning fikrlari? Endi esa Husan aka, sizning fikringizni bilmoqchi edim. Mana hozir otangizni kelishuvga yuborishga qarshi bo'lgan o'g'il farzandni rolini ijro etdingiz. Mana shu pozitsiyada qolasizmi yoki otangizga xayrixohmisiz? Yo, men avvalam assalomu alaykum hammalarga. Endi men bir narsa aytmoqchiman. Avvalam yarashtiraman deb urushtirib qo'ymang mavzuda o'zi. Men ko'p kuzatganman, endi hayot bo'la, endi yoshmiz. Ko'pincha mana kelinni ammalari emas, xolalari ko'p ish qilishadi, men ko'p kuzatganman. Aha. Jiyaniga agar kuyovga shunaqa qilsak, u qo'rqadi-da, yo sen qo'rqadi, yo uyaladi. Shuni qilsak, sen bilan yaxshi-yaxshi olib ketadi deb ichishadi. Kuyovni ham chaqirsa ko'p bo'lgan. Keyin u yarashtiraman, hazillashibdi. Keyin ular o'zi urishtirib qo'yishadi. Ko'pincha ko'p ko'rganman shuni. Yo tog'inga etsak, yo unga etsak, ana qilamizda gaplashamiz, qo'rqitib qo'yadi yo'liga. Yo qachon yetmaydi u narsani. Ammalarni ko'rmagan. Hozir xolalarni onalar ham bilmay qoladi uni. Kerak bo'lsa qizni onasi ham bilmaydi. Faqat xolalar qila oladi, ko'p ko'rganman. Ammalar qilmaydi uni. Ona o'rnida onalik haqqi bo'lishi kerak. Ona o'rnida onasiga bildirmaydi kerak bo'lsa. Shunaqa xufiyona gaplashishadi. Ammalar hayratda, hayratda qolishadi. Men shunaqa deb o'ylayman, ko'pincha xolalarga ham ta'siri bor. Yoshlarni o'ziga ham bog'liq. Masalan, ikkala tomondan janjal bo'lsa ham, ikkita yosh bir-birini hurmat qilib, tushunib, misol shunaqa asalim, adamot urushib qo'ysan, xafa bo'lish yo'q, deb qo'ysa ham, o'zi bo'ladi, baba. Husan aka, bir savol. Agar shunaqa voqea bo'lsa, mana qarang, yarashtiruv komissiyalari kelgan xonadonda qaynotalar chiqib, kelinini yomonlashiga qanday fikr bildira olasiz? Kelinini yomonlasami? Kelinini ayblasa, qaynonalarmi? Qaynotalar. Yo'q, qaynotalar kelini, men ko'rmaganman, lekin qaynota yomonlamaydi kelinini. Bo'lgan shunday voqealar. Qizni qiz, men endi balkim ko'rmagandirman. Qizni dadasi ham yomonlik tilamaydi. Qaynota ham yomonlik tilamaydi. Ochiq. Nima hamma aytdi ayollarga to'g'ri emas? Qaynonalarda ham ayb bo'lmaydi. Qizni onasida ham ayb bo'lmaydi. Qanaqadir bir
kimnidir gapiga kirib yarashtirib qo'ymadi, ajrashib ketdi. Uchinchi shaxs aralashuvi. Men sizga qo'shimcha qilsam maylimi? Abdulla aka, vaziyatga oydinlik kiritsangiz. Sizdan oldida xijolat maylimi? Ayb o'zi kimda bo'ladi? Qarang, bizani uruflarimizni sal chatora, to'g'risi. Hozir juda ko'p ko'ryapman, yigit qiz bir-birini yaxshi ko'rib qolsa, yo qizni oilasi to'g'ri kelmaydi, yo yigitniki. Ona nima qiladi keyin bolani onasi boradi, o'ziga yoqqan oiladan olib beradi. Bolaga nima qo'yadi? Nima deydi? Shart qo'yadi. Yo men aytganga uylanasan, yo menga o'g'ilmassan. Bola ko'nadimi? Majbur ko'nadi, indamay to'yda o'tirib beradi. Lekin 1 gram mehr bo'lmaydi kelinga. U 1 gram unga mehr bo'lmagandan keyin kelin ham unga mehr bera olmadimi? Ana shu yerdan boshlanadi. Kim o'sha yerda aziyat chekadigan? Yana o'sha qaynana, qaynata kuyov ham ko'chada daydi yuradi. To'g'risi, hozir juda ham ko'payib ketgan hali. Ko'chada ikkinchi xotin qo'yib olgan, o'ynash qo'yib olgan. Nimaga unaqa deyapman? Chunki bizga o'shanaqa kelinlar, 90% shunaqa kelinlar psixologga boradi keyin. Erim ko'chada yurdi, kelmayapti. Nima qilishim kerak? Qaytarish mumkinmi shunday erlarni? Mumkin. Ha, buni qilish kerak. Buni uchun o'sha kelin bilan ishlaymiz, mana Kamol opa aytgan usul. İçinden Allah için yaxshi ko'raman degan narsa bo'lish kerak. O'sha ichini mehrga to'ldirishga harakat qilish kerak. Qachonki agar kelinda bir yoki ikkita uchta farzandi bo'lganda qaytib keta olmaydi. Farzand yo'llarini qaytarish qiyin. Lekin bilasizmi Abdulla aka, bir gapni ko'p eshitganmiz. 4 ta bo'lsin, 10 ta bo'lsin, agar erkak sevmasa farzandni ushlab qola olmaysan deydi. Yashay, nimaga sevmaydi? Ayol kishining ichidagi bir shunaqangi kuchayib ketadiki, shunaqangi aqlli bo'lib ketadi. Shunaqangi mensimay qo'yadi. Mehr bo'lmagandan keyin mehrni joyini kibr egallab oladi-da. Yashay, lekin u o'sha ayol oilasini yo'qotadi, u ikkinchi kim oladi uni 4 ta 5 ta bilan? Kim oladi o'sha yo ota-onasiga boradi yo kvartiraga chiqadi. Yo men haqidim, menga mehr bermadi desa, unaqa ayol ajraladi. Kibrni sindirish mumkinmi? Albatta mumkin. Kim sindira oladi uni? Alloh. Allohning mehri uchun. Erchi. O'sha ayoldagi o'sha kibrni sindira oladimi? Er o'shani tarbiyasini qanaqa beradi? Unga e'tibor qilmaydi, ignorit qiladi, gapirmay qo'yadi, mehrni bermaydi. Vobshe eng uchiga chiqqani uyga kelmay qo'yadi erkak. Tushunasizmi? Mehrni umuman uzib tashlagandan keyin haliga ayol tushunishi kerak, nima bo'lyapti? Balki mani ichimdadir. Tushunasizmi? Agar ayol juda ko'p ko'rdi. Qaysi ayol o'zidan qidirmaydi-da Abdulla aka? Yo'q, qidiradi. Yo'q, qidiradi. Adashib. Eridan qidiradi. Adashib, yo'q. To'g'ri, erdan qidiradi, lekin mana ruxsatnomalar hozir juda ham ko'p. Shunaqaliga aynan borib nimaga oilani saqlab qolish kerak? Mana o'rtada 2-3 ta bola turibdi. Qayoqqa boradi ayol? Ilojisi yo'q, nima qilay deb so'rab kelishadi. Nima qilish kerak? Farzand uchun o'zini qurbon qilishchi, bu to'g'rimi? Yo'q, biz bu yo'lni ko'rsatmaymiz. Yo'q, farzand uchun emas, yo'q. Mehr muhabbat. Mehr muhabbatni birinchi o'ringa qo'yish kerak bo'ladi. Boyagi 3-chi qidirayotgan shaxsiylar o'sha mehr muhabbat bo'ladi. Doniyor akaning ham gaplarida boyagi bitta qo'shimcha qilmoqchi edim, o'sha mehr muhabbatni qoldirib ketdilar. Mehr muhabbat bu yerda asosiy rol o'ynaydi. Erkak bilan ayolning o'rtasidagini aytmayapman, yo'q, Alloh uchun yaxshi ko'raman deydigan narsa bo'lishi kerak. Xushvelli, xushmuomalalik. Rahmat aytamiz Abdulla aka, bir necha daqiqalar oldin mana mehmonimiz Husanjon o'zlarining fikrlarini e'lon qilib o'tdilar. Men shu fursatlarda bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizni xonadonlarda mana shunday urush janjallarini shamoli esayotgan bo'lsa, rafiqangizni telefonlarini qo'lingizga olingda, xola degan kontaktni blokka tiqing. Menimcha yaxshi samara bersa kerak. Dilbar opa, siz nima deysiz bu borada? Assalomu alaykum. Shukrdik sizni ham. Assalomu alaykum. Bularni endi xola degan o'sha blok deb etilgan narsada. Men ham xolaman. Biz oilada 7 ta qiz biz. Xolaligi tegib ketadi bunaqa gaplar. Lekin jiyanimga telefon qilib tusha olmayapman. Lekin qarang, haqiqatan ham uydagi muhit borib uzatiladigan qizga juda katta rol o'ynaydi. Uyda haqiqatan ham bizda masalan odamlar biron bir narsa deyish uchun oyimlarga yetardilar, oyimlar yetardilar bizaga. 7 ta qiz uzatildik, bittamiz uyga bir kun arazlab kelmadik. Chunki o'sha uzatilib ketayotgan paytda onamlar rahmatli yetardilarki, men hech qachon boradigan eshigimni qattiq yopmayman. Men ularda ayib bo'lsa ham, sen yoshsan, kechirib ketishing kerak deganlar. O'shatga ketvasam, sen için uyun uyo, meniki faqat mehmon bo'lib kelasan deyishgan. Biz shuni qildik. Endi jiyanlarim ham to'g'ri turmushga chiqishganlari bo'ldi. Xola bo'lib aralashgan paytingiz bo'ldi. Bo'ldi. Chunki bu hayot ekan-da, haqiqatan onaga onasini asragan odam onasiga uydagi gapni aytmaydi. Siqiladi, ona davleniya bo'ladi, boshqa bo'ladi, kasal bo'ladi-ku. Ona vaqtli o'lib ketishiga sababchi bo'lib qoladi. Bu yoqda boshqa ukalari ham bor-ku. Shuning uchun ular xolalarga ko'proq murojaat qilishadi, to'g'ri aytdilar bular. Menga ham murojaat qilishgan. Men shunaqa paytda vaziyatni oldin eshitib turib, shunaqangi bir yo'l topardimki, masalan, o'sha bolangni o'ylaysan dedim.
yoki o'sha opamlarni o'ylaysandirdim. Kechirib ketishing kerak. Erkak kishi u jahli chiqqan paytda shunaqa bo'ladi. Yo'sha men qaynona emasalar, o'sha qattiq gapirgan bo'lsalar ham, o'rniga opamlarni qo'yib ko'rgandirdim. Bo'lib qoladi. Qanaqangidir bir jahl ustida biron bitta noto'g'ri gap gapirib qo'yishi ham mumkin bo'lib qoladi. Har qanday odam ham gapiradi. Qaynona ham, qaynota ham shoshib turgan paytda masalan qaynotaga ham biron bir narsa kerak bo'lib qolsa, vaqt topib chiqmasa, jahli chiqib ketishi mumkin bo'lar. Ana shunaqa vaziyatni tushuntirganimda ular to'g'ri tushunib bittasi ham o'sha narsani opamlarga ham yetmasdan o'sha yerda o'zida to'g'irlashdi. Nechta jinsijanim aytadi. Xola bizga shuni hayotda o'rgatdingiz shu narsani. To'g'ri yo'lni tushuntirdingiz. Rahmat deyshadi. Shuning uchun avval boshi ota-onalar uyda farzandiga to'g'ri tarbiya berish kerak deb o'ylayman. O'zim mana mahallada ham ishladim. O'sha ishlagan paytimda mana shunaqa janjalli xonadonlar bo'ldi. Bitta xonadonda lekin haqiqatan ham ota o'zi sababchi bo'ldi qizini ajrashib ketishiga. Nima bo'ldi? Nima qildi? Nima dedi? Hech ham tushunmayapti. Ota tushunmayapti. Haqiqatan ham qizi o'rtada gap oborvurgan, oborvurgan ikkita bola bor. Ikkita ikkalo ham qiz bola, ya'ni uning ustiga. Men harakat qildim bularga tushuntirishga. Ertaga gapni ajrashgan, ular eshitavurishgan, to'g'ri? Ajrashib ketsang, shu qizlaringa sovchi bo'lib kelsa, bu nimaga ajrashgan onasi degan gap bo'ladi dedim. Ota onasi har tugur tushunib turibdi, lekin ota tushunmadi. Menga deydi, kuyovim qattiq gapirib qo'ydi deydi. O'sha qattiq gapirgan gapini kechira olmayapman deydi. Men u ota bilan ham gaplashib ko'rdim. Mayli siz ota ekansiz, shu bitta yomoningiz chetda turibdi. Kechirib keting. Bola kechirim yo'q, uyimga bor, mendan kechirim so'rasin deyapti. U bola ham masalan haqiqatan ham juda siqilib ketdi deb aita olmayapti. Uyiga borib ham kechirim so'ramayman men otasidan deyapti. Men deyapti qizi bilan yashayman deyapti. Qizini ayblarini yopib keta olayman deyapti. Qizda ham bo'lgan, tili besh qarich bo'lgan qizi. Ana. O'shani kechirib ketaman. Men shu ikkita bolam uchun Dilbar aka siz aytgan gapingiz uchun deyapti. Lekin deyapti bu men borib kechirim so'rab deydi. Kechirim so'radigan ish qilganim yo'q. O'zi otasi meni deydi. So'kdi deydi. Men shuning uchun haqorat qildim deyapti. Endi haqiqatan aytilgandek mayda gaplar ko'payib ketadi. O'sha mayda gapni orasidan asosiy gap ham qolib ketadi. Qolib ketadi deydi, ha. Shuncha mayda gapni orasidan gap chiqib chiqib didi ko'payib ketadi. Haqiqatan ham bola boya bular ham aytdilarmi, ular ham aytdilar. Iloji boricha oilani o'zida bular anaqa harakat qilish kerak, hal qilishga. Ota mayli o'rtada gapirib, o'g'liga tanbih berib, tushuntirib yoki bo'lmasam o'sha anaqa keliniga ham qaynonasi bolam deb orqasini silasa, menimcha manaman degan qizlar ham erib ketadi. Chunki bolam degan so'z hammaga yoqadi. Yoqadi juda ham. Yoqadi shuning uchun. Sizga qo'shilaman. Umid opa, assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizni ham. Nima deysiz? Ko'pgina oilalarni qovushtirgansiz, boshini yarashtirib qo'ygansiz, ajrimdan asragansiz, to'g'rimi? Ayollar qo'mitasida именно shu yarashtirish komissiyasi a'zosiman. Mana 5 yillab arazlab er-xotin yashamaganlarni ham yarashtirib qo'ydik. To'g'ri, ko'p joyda, ko'p muammolarda ayol kishilar aralashsa, lekin bizda shunaqa holatlar ham bo'ldi. Erkak kishilar ham aralashib, kelinni bolalarini ajratib yuborgan holatlar ham bo'ldi. Ularning orqasidan yurib, biz hammasini yarashtirib qo'ydik. Mana o'zim, mana ikkita ukam kelinim. Yana o'zim kelinim bor, bitta hovlida yashaymiz. Avval boshi katta odam bosh bo'lsa, uyda mehr oqibat bo'lsa, muhabbat bo'lsa, hali aytgandek jigarga, kelinga, o'sha singlidek ko'rib, opadek ko'rib, hech qachon urush janjal bo'lmaydi. Mana bemalol ayta olaman, Firozaxon mana meni mahalladoshim biladi. Bizani uydan churq etgan ovoz hayotda chiqmagan, chiqmaydi ham. Endi mana dars ketayotgan oilani qanday qutqarib olish mumkin? Umid opa, qanday so'zlarni qo'llaysizlar bunday vaziyatda? Misollar keltirasiz, gapirasiz, yaxshi gapirib o'sha psixologikali nima oborsangiz, sekin ular ko'nishadi. Любой ham yaxshi gap tildan chiqadi deydi, ilon izidan. Любойni hammani, erkak kishini ham, ayol kishini ham yaxshi shirin so'z bilan qayta-qayta borursangiz, baribir sinishadi. Yaxshi muomala qilib ularni ko'pini mana yarashtirib oldik. Bizada siz mana shunday vaziyatlarga juda ham ko'p bora duch kelgansizda, yarashishga moyillik erkak tomonda ko'p bo'ladimi yoki bo'lmasam ayol tarafda? Ayol kishilar bosiq bo'lishi kerak bu tomonda. Ayol kishilar ko'proq. Bunday vaziyatda qaynotalarni roli qanday, erlarni roli qanday bo'ladi? Qaynonalarni roli mana o'sha bolasini baxtini o'ylab, boshqatdan o'ylantirmasdan shu
mahallede gap söz bo'lmasligi yursa, har doim abayutni bo'lsa, bir-birini kelishib ketsa bo'ladi. Bola chaqasini o'ylasa. Yo'q, men saramas boshqasini olib beraman siz nima birinchisini raqasini ikkinchisiga qisib qilib berarman. Hech qachon o'shancha yaxshi muomala qilib, o'sha kelishib yashash kerak. Erkak kishida ham. Men vaqtimda bitta voqiyamda bitta erkak kishi qo'shildi. Qaynota hech qanaqasiga ko'nmadi. Men uni oxiri hamma kanalini topdim. O'sha imini o'shanga tanish topish uchun qarindoshini, sindoshini, hamma kim kanali bo'lsa, menda bir ota ildizib chiqib qolarmikin desam, sindoshimni qarindoshi bo'lib chiqib keldi. Oxiri 5 yil yashamagan odamni shu chirisini doshim orqali yarashtirib qo'ydim. Ana bo'lmasa, savobli ishga qo'l urgan ekansiz. Savob bo'ladi. O'shaning uchun hech kim arazmasmasin. Hamma qo'sha qarib baxtli taqdir. Rahmat, rahmat. Bor bo'linglar. Muhammad opa, bir daqiqa uzr so'rayman. Bahrom aka navbat kutib turdilar. Assalomu alaykum. Televizordagi insonlar, televizorda tomoshabinlar. Men hozir agar bir narsa aytardim, xafa bo'lmasdan bugungi Toshkent kanaliga rahmat deyish kerak. Chunki o'ta og'riqli va aktual masalani ko'taryapmiz. Hozir juda ko'pchilik teletomoshabinlar bir narsani foydali narsa bizdan olamizmi-ekan deb o'tirgan insonlar ham ko'p. Men agar fikrimni so'ragan bo'lsalaring, men o'ylardimki, hozir biz oqibatni o'rganyapmiz hozir. Sababi lekin chuqurroq. Oxirgi paytlarda ayniqsa shu mustaqillik davrida menimcha shu ozgina tarbiya masalasiga, yigitlar tarbiyasiga, qizlar tarbiyasiga sal ozroq e'tibor qoldikmigan deyman. Buyuk Ibn Sinodan so'ragan ekan. Bir oylik bolani olib kelib, hurmatli tabib qancha qaysi yoshda men tarbiyalashni boshlasam degansa, qancha bo'ldi abkiyam choqolaringiz? Yigitcha desa, bir oylik. Siz bir oy kech qolgan degan ekanlar. Oxirgi vaqtda nimagadir biz jamiyatimizda men o'ylashimcha shu boylikka ko'proq e'tibor qo'yapmizmi? Bizdan oldinga agar hozir kimlargadir hozirgi prezident deyaptilarki, asosan hayotda hozir bilim bilan, ilm bilan yondashimiz kerak. Menimcha oxirgi vaqtlarda menimcha ajralishlar juda ko'p. Menimcha xafa bo'lmasinki, eng ajralishda ko'p joyi afsuski Toshkent shahri. Eng rivojlangan, eng boy joyi Toshkent shahri bo'lsa-yu, ajralishlar ko'p bo'lsa. Nimaga? Yo'qlik demoqchisiz. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Chunki bir-biriga tushunish qiyin. Bir-biriga ko'proq tushunishni xohlashmayapti. O'tgan safargi men ko'rsatib aytgandimki, hamma talantli. Talantli insonda yo'q, o'zi yo'q. Talantsiz yo'q. Hamma talantli. Erkak ham talantli, ayol ham talantli. Lekin bu turmush qurgandan keyin talantlar to'qnashuv bo'ladi. Shu yerda har bitta narsani og'irroq hal qilishimiz kerak. Og'irroq hal qilishimiz kerak. Ota-bobolarimiz qanday buni hal qilishgan? Mana shu yerga agar tajribaga yondashgan bo'lsak, menimcha o'ylaymanki, yaxshiroq bo'lardi. Buning uchun yoshlarimizni biz yaxshiroq tayyorlashimiz kerak. Bahrom aka, siz agar mana shunday yarashtiruv komissiyalar tarkibiga kiritamiz, mana shu oilada janjal bo'lyapti, borib hal qilib bering desa, aralashasizmi yoki bosh tortasizmi? Men birinchi navbatda darrov bormasdim. Nimaga? Birinchidan uni chuqurroq o'rganish kerak. Mana shuning uchun ko'proq ayollar faolda bu ishda. Bu yerda ko'pchilik hali aytyapman-ku, biz oqibatga ko'proq biz nima bo'lib qolyapmiz-da, duchor bo'lib qolyapmiz. Sababi nima buni? Oldin sababini o'rganish kerak-ku. Qiz kim? Borganingizda sababini so'rab bilasiz-ku borgan. Darodinga undan oldin ham bilish kerak. Undan oldin bilish kerak. Demak, faqat bilgan inson borish kerak. Neytral fikrlarni oldin ko'rish kerak misol uchun. Uni otasi kim, onasi kim bu? Kasbi nima bu? Boshqasi nima deganda, undan keyin boshlash kerak. Asli o'zi ilgari paytlarda bunaqa komissiyalar yo'q edi. O'sha paytlarda bilardim, bizni ayollar erkaklar emas, ayollarning ichidan bir o'ziga bilimga ega tajribaga ega bir ayollarni oldiga borilardi. Tajribaga ega erkaklar oldiga borilardi. Shular oldin bir-biri bilan maslahat qilib turib, keyin sekin borib hal qo'yishardi. Ko'proq qaynona qaynotalar hamma haliga qishloqqa yoki shaharga buni mahallada dudu gap qilganmasdan yopiqli qozon yopiqlicha hal qilishardi ko'pincha. Ko'pincha bu odamlarni ruhiyatiga biz tegib qo'yyapmiz. Shuning uchun bu masalaga o'ta chuqurroq qarashimiz kerak bunga. Rahmat, rahmat. Kengroq qarashimiz kerak menimcha. Rahmat, rahmat aytamiz. Fikrlaringiz bo'lsa qisqagina, efir vaqtlarimiz chegaralangan. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Men bir men shunday deb o'ylayman, oilada erkak kishining o'rni boshqacha. Oilada erkak kishining o'rni boshqacha. Men agar oilada erkak kishi bo'lsa, tartib-qoida ham boshqacha bo'ladi-da. Ha, bosh bo'lsa.
Bizlarda shunaqa vaziyatlar bo'lib qolsa, avvalambor mana shu janjal, panjallar bo'lmaganu, shunaqa ajrim, pajrimlar bo'lib qolsa, bizlar avvalambor bizlar o'zimizni amakilarimiz, o'shalarga aytamiz. Mahallaga yetib bormaydi. Erkaklarga aytasiz. Aytamiz. Bizlarda shunaqa oqsoqollar bor, o'zimizni amakilarimiz bor, o'shlarga aytamiz. Mana shu oilamiz shunaqa bo'lib qoldi. Amaki yuring, yarashtirib qo'ying, boraylik, ishni hal qilaylik deymiz-da. Keyin borib ular o'rtaga shunaqa yaxshi gaplar bilan tushuntirib yarashtirib qo'yishadi. Lekin oqsoqollarga o'sha mahalla komitetlariga bormaydi-da, yetib bormaydi bizlarda. Shunaqa tartib qo'yda bor-da bizlarda. Erkaklarda ko'proq o'rni katta bizlarda. Ikkinchi manba hozir qaynana deb aytganingizga kelin bilan qaynana bir-biriga anaqa quvvatda deganingizga men oilada birinchi o'rinda onasi tarbiya berish kerak, chunki ertaga kelin bo'yotgan joyinga borganingda qaynananga ko'proq mehr bergan. Rohat opa ham ona ham qiziga tarbiya beradi, faqat ba'zi qaynonalar tarbiyani qabul qila olishmaydi. Yo'q, ko'proq borki unga anaqa mehr berib, ko'proq o'zini yaxshi ko'rsatib, ko'proq ishlarni qilib, oyjon gap qaytarmasa, masalan o'sha narsa qanaqadir janjal, panjal bo'lsa ham e'tibor bermasan, oyjon nima qiling, nima ish qilib bering, yaxshi pishiriqlar bilan ko'nini topish kerak, mehr berish kerak qaynonaga. Feruza opa, siz nima deysiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ozgincha qo'shilmayman fikrlariga. Aha. O'sha любой xonadonda qaynona o'zi nima deydi, ildiz tortib bo'lgan, palegini o'stirib bo'lgan. Aha. Qaynonalar necha yildan beri? Aha. Agar o'sha xonadondagi hamma iqlimni ham qaynona beradi. Shuning uchun agar qaynona kelinni prinyat qilib, qabul qilib, kamchiligini bekitib oshkora etmasdan qaysidir joyda xato qilsa, bolam, shu yerda xato qildingiz, buni bundoq qiling, buni undoq qiling deb yo'l yo'rini ko'rsatsa, o'sha xonadonda hech qachon nima bo'lmaydi, urush bo'lmaydi. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Aziz do'stlar, kelgan ekan, o'qib bering endi, Baburxo'ja. Mayli, bizga bir SMS yetib kelgan edi. Men qaynotaman, hozirgi kunda kelinlar bez bo'lib ketishgan, choy olib keladi-da, yonimizga o'tirib oladi. Ovqat qilishni ham bilmaydi, deb SMS yo'llanibdi. Mana shunaqa gaplar aytdi. Mana qaynotalar yomonlamaydi deyotgan edingiz. Qisqanki, mana ko'rdingizmi? Hozir bilasizmi, albatta aytadigan gaplar juda ham ko'p qolib ketdi, lekin bu bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasiga yetganligi bois bu mavzuni yana albatta davom ettiramiz. Davom ettiramiz. Kelinini yomonlaydigan qaynotalar haqida ham bir mavzu qilamiz albatta. Elimiz ardog'idagi ijodkor, marhum ijodkor Hojiboy Tojiboyevning shunday bir barchamizga yod bo'lib ketgan so'zlar bor edi, Boburxo'ja. To'g'ri. Ayollardan faylasuf, alloma chiqmagan bo'lishi mumkin, ammo ayollar mana shunday ulug' zotlarni dunyoga keltiradi degan edilar. Niyatimiz har bir xonadonda mana shunday zakiy, dono, oqli ayollar tug'ilaversin. Sog' bo'linglar. Hammaga rahmat.